Shogird bo'lib yurgan paytingizda juda ham qiynalgan ekansiz. Shu rostmi? Слишком qiynanardi, aka. Обед ga 10 ta shashlik berardi. Uyda egasi kelardi, uyni tezda bitkizib qo'ymanglar a. Uxlanglar, yotinglar derdi. Yo'q. 23 soat dam olib, aka, 1 soat ishlardik. O'ta qiynalganman, aka. Yana qanaqa holatlar o'tgan boshingizdan, aka? Ustozlarim meni talashishardi. "Meni uyimga ketib qolasan, dachaga olib borib dam oltiraman, qulupnay yeysanmi?" derdi. O'ylanib o'tirardim. Oyligim, aka, 1000 dollar edi, aka. Yo'q, bir oyga ya? Ha, bir oyga 1000 dollar berardi, 2000 dollar ham vijdonim qiylanib berardi. Hunarni tez o'rgatib qo'ygan, aka. "Usta kiyimda ishlama, mana shu chiroyli kiyimlarda ishla" derdi ustozim. Meni qiynab yuborardi. Tabaka yerdik. Qozon kavob yerdik, shashlik yerdik. Shashlikka yosh me'dam tegib ketgan. Ha, bir oltin polton olib kelib ber. Piyoda yurish sog'inardim, aka. Xo'rlanganman shogirdlik paytimda. Ustoz tanlashda adashmagan ekansiz. Sizlar ham adashib qolmanglar, aka. Mana kech paytga qozon kavob aytib qo'yibdi ustozim. Qanaqa vijdonli ustoz bor? Qoyil. Sog' bo'linglar. Yomon qiynalganman, aka. Shogird bo'lib yurgan paytingizda.